Xalq deputatlari yangi o'tirgan kengashining 6-chi chaqiruv navbatdagi 51-chi sessiya ochish to'g'risida kimda qanday takliflar bor? Ochilsin degan takliflar tushyapti, ushbu takliflar ovoz to'payapti. Ovozlar, qarshilar, betaraflar yo'q. Yangi o'tirgan hokimligi tuman moliya bo'limi 2022 yilda belgilangan mas'uliyat belgilari asosida 9 oylik mahalliy byudjet ijrosini amalga oshirilishi yuzasidan hisobot. Fuqarolarimiz tashabbus jamg'armasiga rejamiz 4 млрд 497 млн so'm, mamlakatimiz xarajatlari 4 млрд 497 млн so'm bo'lib, 100% moliyalashtirildi. Iqtisodiy xarajatlarimizga rejamiz 3 млрд 154 млн so'm, mamlakat xarajatimiz 1 млрд 588 млн so'm, ya'ni 50% bor xarajatlarimiz rejaga nisbatan 2 млрд 120 млн amalga oshirilgan. Biz xarajatdan 601.7 млн so'm 30% kasb qilishda amalga oshirildi. Mahalliy soliq tushumlari bo'yicha yangi tumanda 2022 yil uchun jami 41.2 млрд so'm tushum rejasi belgilangan bo'lib, mazkur summa 12 oyga teng tasmaga qolgan 4 млрд so'mga to'g'ri kelmoqda. Ushbu rejani bugungi kunga qadar 84% yoki 34.4 млрд so'm ijrosi ta'minlangan. Nazirlar Mahkamasining 12.1.2022 yil kundagi 18 soniyalik elektron onlayn auksion va tanlovlarni tashkil etish hamda o'tkazish tartibini ommalashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosini amalga oshirish uchun yoki nazoratiga olishimiz uchun hozir ishchi guruh tuzilyapti. Ishchi guruhni man hozir o'zimni ma'ruzamdan keyin o'qib eshittiraman deb guruhga chiqib o'rganadi, ana o'sha qarorlar hammasi chiqib keladi. Qaror farmon shunday. Tushunarlimi? Yangi tuman hokimi xonasi fuqarolar tomonidan jami 242 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, murojaatlardagi masalalar soni 267 tani tashkil etgan. Jumladan 267 ta masalalar tegishli korxona tashkilotlari tomonidan ko'rib chiqilgan. Ko'rib chiqilgan murojaatlarning 202-tasi qanoatlantirildi. Shundan 171-tasi, ya'ni 84.6% ijobiy yechim topgan. 30-tasi huquqiy maslahat va ma'lumot berish orqali hal etilgan. Bitta murojaat yuzasidan tegishli tushuntirishlar berilgan. Xalq deputatlari kengashi va hokim o'z vakolatlari doirasida qabul qilingan hujjatlar viloyat, tuman, shahar hududida joylashgan barcha korxonalar, muassasalar, tashkilotlar, mansabdor shaxslar va fuqarolar tomonidan ijro etilishi majburiy deb ko'rsatilgan. Bugungi kunda tumanda tadbirkorlik subyektlari soni 805 tani tashkil etmoqda. Ya'ni bu fermer va qishloq xo'jalik korxonalari. Shundan klasterlar soni 5 ta, g'allachilik, sabzavotchilik yo'nalishida 392 ta, bozorchilik va uzumchilik yo'nalishida 330 ta, chorvachilik yo'nalishida 48 ta, baliqchilik yo'nalishida 34 ta, sholichilik yo'nalishida 20 ta fermer xo'jaligi o'z faoliyatini yuritib kelmoqda.